qiyomatning kichik alomatlaridan o'n to'rtinchisi zulmkor odamlar ko'payib ketadi va ularga ko'mak beradiganlar ham ko'payib ketadi shirk ulkan zulm degan alloh va taolo nima uchun desa o'z birodaringga yordam bergin u zolim bo'lsa ham mazlum bo'lsa ham deganlar mazlumning duosini alloh taolo shaksiz ijobat qiladi agar kofir bo'lsa ham zulm ikki xil bo'ladi moddiy jihatdan zulm qiladi ma'naviy jihatdan zulm qiladi payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki zulmdan saqlaninglar chunki zulm qiyomat kunida zulmat bo'ladi degan ekanlar bismillahir rohmanir rohim alhamdulillah vasalotu vassalam ala rasulilloh ammobad assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh muhtaram aziz muxlislarimiz bugungi suhbatimiz qiyomatning kichik alomatlaridan o'n to'rtinchi alomatdan boshlaymiz demak sizlarga qiyomatni alomatlarining kichik alomatlarini tartib bilan sanab o'tayotgan edik qiyomatning kichik alomatlaridan o'n to'rtinchisi zulmkor insonlarni ko'payib ketishligi va o'sha zulmkor insonlarga yordam beradigan ko'makchi odamlarni ko'payib ketishligi bu qiyomatni alomatlaridan avvalo zulm nima zulmga bir to'xtalib o'taylik zulm degani bir narsani o'z o'rnidan boshqa joyga qo'yishlikka zulm deyiladi demak bir inson ikkinchi bir insonga munosabat qilganda u bilan muomala qilganda uni misol uchun molini o'g'irlasa kuch bilan tortib olsa demak e, o'sha ishni o'z joyiga qo'ymagan bo'ladi haligi insonga ah, zulm qilgan bo'ladi ya'ni zulmni qarshisida adolat degan so'z turadi adolat degani har bir narsani o'z o'rniga qo'yish va alloh taolo e, buyurganidek nabiy sollallohu alayhi vasallam ko'rsatganidek bajarishlikka adolat deyiladi endi qiyomatni kichik alomatlaridan o'n to'rtinchi alomat sifatida musannif rahmatullohi aliy keltiryapti zulmkor odamlar ko'payib ketadi va ularga ko'mak beradiganlar ham ko'payib ketadi habarakallachilar ham ko'payib ketib qoladi bunga hadis keltiriladi abu umama roziyallohu anhudan rivoyat qilinadi nabiy sollallohu alayhi vasallam aytadilarki oxiri zamonda bu ummatni ichida shundoq kishilar bo'ladi yoki bu ummatni ichidan shundoq kishilar chiqadiki ularni sigirni dumiga o'xshagan qamchilari bo'ladi allohning g'azabida tong orttiradi va allohning g'azabida kunni kechiktiradi ya'niki bu zulm qilguvchi insonlar haqida gap ketyapti bu zamonlar o'tib ham ketib bo'lgan misol uchun qo'liga qamchilarni olib e, ko'pchilikka ozor bergan boshqa bo'lgan bunaqa tarixda bunaqa holatlarni juda ko'p tarixiy voqealardan o'qiganmiz demak e, bu o'rinda hadisda aytilyaptiki payg'ambar alayhissalotu vassalom qiyomatda deyaptilar bu ummatning ichidan shundoq kishilar chiqadi e, demak ularni alomati shu bo'ladiki qo'lida sigirni dumiga o'xshagan qamchilari bo'ladi, e, boladi. payg'ambar alayhissalotu vassalom aytyaptilarki ollohning g'azabida tong ottiradi ollohning g'azabida kunni kechiktiradi ya'ni ertayu kech ollohni g'azabida bo'ladi chunki odamlarga zulm qiladi boshqa qiladi mana shuni payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam muborak hadislarida zikr qilganlar inna azim degan alloh taolo yana zulm e, misol uchun zulm deganda de biz ko'p narsani tushunishligimiz kerak shirk ulkan zulm degan alloh subhanava taolo nima uchun desa e, bir kishi alloh taologa shirk keltiradigan bo'lsa o'ziga o'zi zulm qilgan bo'ladi insonlar bor o'ziga o'zi zulm qiladi eng zolim odam shunaqa odam o'zi aslida eng katta zolim kim desa o'ziga o'zi zulm qilguvchi odam eng katta zolim nima uchun desa bu o'ziga o'zi zulm qilyapti o'shalardan bittasi shirk shirk qilgan odam o'ziga eng katta zulm qilgan bo'ladi bu dunyoda alloh taoloning shariatida harom qilingan narsalarni qilib yurgan odamlarni hammasi ham o'ziga o'zi zulm qilgan odamlar bo'ladi nima uchun desa alloh taolo harom qilgan ishni qilishlik bilan o'zini alloh taoloning jazosiga azobiga mubtalo qilgan bo'ladi demak e, mana shu o'rinda yana ba'zi bir hadislarni ham yodga olishimiz kerak bo'ladi payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan etken ekanlarki o'z birodaringga yordam bergin u zolim bo'lsa ham mazlum bo'lsa ham deganlar shunda janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan so'raganlar sahobalar so'rashgan ey ollohni rasuli mazlumga javob berishni tushunamiz bilamiz mazlum bir qiynalgan odam unga yordam beramiz lekin zolim birodarimizga ya'ni boshqalarga zulm qiladigan birodarimizga qanaqa qilib yordam beramiz deganda de, rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytgan ekanlarki uni qo'lini shu zulmdan tiyib qo'yishliging yordam berishligingda bir do'stingiz bo'lsa qadrdoningiz bo'lsa mazlum bo'lsa yordam berasiz lekin zolim bo'lsa mazlumdan ko'ra unga ko'proq yordam berish kerak aslida eng bechora odam shu birovga zulm qiladigan odam dunyodagi eng bechora eng nochor odamni rahmi keladigan ki, odam o'zi zolim odam nima nima uchun desa uni qiyomatdagi ahvoli juda yomon bo'ladi dunyoda ham uni azob kutadi shuning uchun lekin e, o'sha do'stingiz birovga zulm qilib turgan bo'lsa qo'lini shundoq ushlasangiz zulmdan to'xta birovga zulm qilma birovni haqtini yema desangiz o'shanda bunga juda katta yordam bergan bo'lasiz haqiqiy mehribonchilikni qilgan bo'lasiz agar u kimgadir zulm qilib turgan bo'lsa birodaringizni zulmiga rozi bo'lsangiz nahiy munkar qilmagan bo'lasiz agar uni zulmiga yordam berib xabar ekanlar deb turgan bo'lsangiz shu zulm qilguvchi insonning yonidagi zulmkor bitta insonga aylanasiz qolasiz buni atrofida judayam ko'p masalalar aylanadi hop o'shaning uchun biz ehtiyot bo'lishligimiz kerak e, zulm shundoq narsaki kimga bir inson zulm qilsa mazlumning duosini alloh taolo shaksiz ijobat qiladi agar kofir bo'lsa ham kofir bo'lsa ham u hali musulmonku u uyoqda tursin kofir bo'lsa ham chunki alloh taolo hadis xudusiyda aytadiki mazlumning duosidan saqlaninglar garchi u kofir bo'lsa ham u bilan alloh taoloni o'rtasida parda yo'q parda bo'lmaydi agar mazlum duo qilsa ya'ni zulm ko'rgan odam duo qilsa zolimning haqidagi shu duosi aniq ijobat bo'ladi lekin buni odamlar bilmaydi ko'rmaydi nima uchun desa duo ijobat bu bo'lgan bo'ladi u shaksiz inshaalloh chunki rasululloh sollallohu alayhi vasallam so'zlari duo ijobat bu bo'lgan bo'ladi ijrosi kechiktiriladi buni kimdir birovga zulm qilsa bir kundan keyin ko'radi ya'niki mazlum duosini ijobatini ijrosini alloh taolo bunga bir kundan keyin beradi o'zini boshiga bitta balo keladi ba'zi insonlarga yigirma yildan yigir keyin yigir keladi ba'zi insonlarga qirq ellik yildan keyin keladi ba'zi insonlarga o'laydigan paytida keladi lekin baribir keladi mazlum duo qildimi u shak yo'q zolimga ana shu badning ta'siri bo'ladi bu dunyoda bo'ladi bu dunyodan tashqari endi qiyomatda alloh taoloning jazosiga mustahiq bo'ladi ya'ni haqli bo'lib qoladi hop demak e, payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallamni mana bu hadislarida biz shuni anglab olishligimiz kerakki birovga zulm qilish bu katta gunohlar sarasiga kiradi allohning g'azabiga sabab bo'ladigan ulkan jinoyatlar sarasiga kiradi zulm ikki xil bo'ladi moddiy jihatdan zulm qiladi ma'naviy jihatdan zulm qiladi hozir o'zimizda ham aytiladiki zararlar ikkiga bo'linadi moddiy zararlar ma'naviy zararlar zulm ham shunaqa kimnidir molini tortib olsa moddiy zarar bergan bo'ladi moddiy zulm qilgan bo'ladi kimnidir obro'yini to'kib uni haqoratlab so'kib mahzunlikka tushirib qo'ygan bo'lsa uni xafa qilib qo'ygan bo'lsa demak unga ma'naviy zulm qilgan bo'ladi har ikkalasida egasini rozi qilish kerak bo'ladi agar egasi rozi bo'lsa inshaalloh taolo bu inson dunyodagi azobdan ham qutuladi ya'niki mazlum ko'ngli yorishib astoydil rozi bo'ladigan bo'lsa demak uni zulmidan kechgan bo'ladi va inshaalloh taolo bu dunyoda ham haligi insonga zarar kelmaydi va oxiratda ham zarar bo'lmaydi zulm har bitta gunohni qilgan odam har bitta gunohdan qutulishlik yo'lini ham bilishi kerak zulmdan qutulishni yo'li shu yagona yo'li shu borib haligi insonni yaxshilab man sizni yomonlovdim o'sha paytda haqorat qiluvdim sizni mahzun qiluvdim shunga rozi bo'lasiz deyish kerak agar moddiy ma haqlar bo'lsa uni egasiga e e e e e topshirib haqqini halollash kerak payg'ambarimiz janobi rasululloh sollallohu alayhi vasallam aytadilarki zulmdan saqlaninglar chunki zulm qiyomat kunida zulmat bo'ladi degan ekanlar bu dunyoda zulm qilgan odamga beriladigan qiyomatdagi jazolardan bittasi qop qorong'u zulumatda qolib ketar ekan bu inson lekin qiyomatga yaqin shu zulm va zulmkor kishilarga ko'mak beradigan odamlar ko'payib ketib qoladi الله سبحانه وتعالى هم مزر بو جناية تنسخ لسن بو تنس السلام عليكم ورحمة الله وبركاته